Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 5-bobi yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashga doir talablar haqida bo'lib, mazkur bob 34-dan 46-gacha jami 13 moddani o'z ichiga oladi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 34-moddasi yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash haqida bo'lib, yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash yo'l transport hodisalari ro'y berishi sabablarining oldini olish va ularning oqibatlarini yumshatishga qaratilgan faoliyatdir. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 35-moddasi transport vositalari egalarining yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashga doir majburiyatlari haqida bo'lib, ushbu majburiyatlar quyidagilardan iborat. Transport vositasiga mulk huquqi, xo'jalik yuritish huquqi yoki operativ boshqarish huquqi asosida yoki boshqa qonuniy asosda egalik qiluvchi shaxs transport vositasining egasidir. Transport vositasini o'z xizmat yoki mehnat majburiyatlarini bajarish uchun, shu jumladan transport vositasining mulkdori yoxud boshqa egasi bilan tuzilgan mehnat shartnomasiga yoki fuqarolik huquqiy xususiyatga ega shartnomaga asosan boshqaruvchi shaxs transport vositasining egasi bo'lmaydi. Transport vositalarining egalari texnik jihatdan soz transport vositalaridan foydalanishi, transport vositalarining tegishli malakaga ega bo'lgan va tibbiy ko'rikdan o'tgan shaxslar tomonidan boshqarilishiga ijozat berishi, transport vositalaridan foydalanish chog'ida boshqa shaxslarning hayotiga, sog'lig'iga va yoki mulkiga zarar yetkazganligi uchun o'z fuqarolik javobgarligini transport vositalari egalarining fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga muvofiq majburiy sug'urta qilishni amalga oshirishi, transport vositalarining alkogoldan mast holatda yoki psixoaktiv moddalar ta'siri ostida yoxud o'ta charchoq holatda bo'lgan shaxslar tomonidan boshqarilishiga yo'l qo'ymasligi, yo'l harakati to'g'risidagi qonunchilikka rioya etishi shart. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 36-moddasi transport vositalariga, ular konstruksiyalarining tarkibiy qismlariga, ehtiyot qismlari va anjomlariga doir talablar haqida bo'lib, transport vositalari, ular konstruksiyalarining tarkibiy qismlari, ehtiyot qismlari va anjomlar transport vositasining texnik parametrlariga hamda yo'l harakati sohasidagi normativ hujjatlar talablariga muvofiq bo'lish kerak. Hamda qonunchilikda nazarda tutilgan hollarda majburiy ravishda sertifikatlashtirilishi lozim. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 37-moddasi transport vositalarining texnik holatiga va uskunalariga doir talablar haqida bo'lib, ushbu talablar quyidagilardan iborat. Transport vositalarining texnik holati va uskunalari yo'l harakati sohasidagi normativ hujjatlar talablariga muvofiq bo'lishi kerak. O'zbekiston Respublikasi hududida foydalanishda bo'lgan va belgilangan tartibda ro'yxatga olingan transport vositalari majburiy ravishda texnik ko'rikdan o'tkaziladi. Transport vositalarini majburiy ravishda texnik ko'rikdan o'tkazish tartibi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan belgilanadi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 38-moddasi transport vositalariga texnik xizmat ko'rsatishga va ularni ta'mirlashga doir talablar haqida bo'lib, bular quyidagilardan iborat. Transport vositalariga texnik xizmat ko'rsatish va ularni ta'mirlash yo'l harakati sohasidagi normativ hujjatlar talablariga muvofiq bo'lishi kerak. Transport vositalariga texnik xizmat ko'rsatish va ularni ta'mirlash bo'yicha xizmatlar ko'rsatuvchi yuridik shaxslar hamda yakka tartibdagi tadbirkorlar mazkur xizmatlarni yo'l harakati sohasidagi normativ hujjatlar talablariga muvofiq ko'rsatishi shart. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 39-moddasi transport vositalaridan foydalanishni taqiqlash haqida bo'lib, taqiqlash tartibi quyidagilardan iborat. Yo'l harakati xavfsizligiga tahdid soluvchi texnik nosozliklar mavjud bo'lganda transport vositalaridan foydalanish taqiqlanadi. Transport vositalarining texnik nosozliklari ro'yxati va bunday nosozliklar mavjud bo'lganda ulardan foydalanishni taqiqlaydigan shartlar yo'l harakati qoidalarida belgilanadi. Transport vositalaridan foydalanishni taqiqlash qonunchilikda belgilangan tartibda Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatining vakolatli mansabdor shaxslari tomonidan amalga oshiriladi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 40-moddasi transport vositalaridan foydalanishga bog'liq faoliyat bilan shug'ullanuvchi yuridik shaxslarga doir asosiy talablar haqida bo'lib, talablar quyidagilardan iborat. Transport vositalaridan foydalanishga bog'liq faoliyat bilan shug'ullanuvchi yuridik shaxslar haydovchilarning ishini yo'l harakati xavfsizligini ta'minlovchi talablarga muvofiq tashkil etishi, haydovchilarning qonunchilikda belgilangan mehnat qilish va dam olish rejimiga rioya etishi, haydovchilarning malakasini oshirish uchun zarur shart-sharoitlar yaratishi, transport vositalarining sozligini va but saqlanishini ta'minlashi, yo'l harakati xavfsizligiga tahdid soluvchi texnik nosozliklar mavjud bo'lganda transport vositalaridan foydalanishga yo'l qo'ymasligi, o'ziga tegishli transport vositalari ishtirokida sodir etilgan yo'l transport hodisalarining va yo'l harakati qoidalari buzilishlarining sabablarini tahlil qilishi hamda ularni bartaraf etish choralarini ko'rishi, tibbiyot xodimlarini jalb etgan holda haydovchilarning tibbiy ko'riklarini, haydovchilarning yo'l transport hodisalarida jabrlanganlarga hodisa yuz bergan joyning o'zida tibbiyot xodimlari yetib kelgunga qadar birlamchi shoshilinch yordam ko'rsatish bo'yicha ko'nikmalarini takomillashtirishga doir tadbirlarni tashkil etishi va o'tkazishi, xodim o'z mehnat vazifalarini bajarishi bilan bog'liq bo'lgan holda mehnatda mayib bo'lganligi, kasb kasalligiga chalinganligi yoki sog'lig'ining boshqacha tarzda shikastlanganligi munosabati bilan uning hayotiga va sog'lig'iga yetkazilgan zararning o'rnini qoplash bo'yicha o'z fuqarolik javobgarligini
ish beruvchining fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunida belgilangan tartibda sug'urtalashi shart. Transport vositalaridan foydalanishga bog'liq faoliyat bilan shug'ullanuvchi yuridik shaxslar zimmasida qonunchilikka muvofiq boshqa majburiyatlar ham bo'lishi mumkin. Avtomobil transportida yoki yer usti shahar elektr transportida yo'lovchilar, bagaj va yuk tashish faoliyatini amalga oshirayotgan yuridik shaxslar tashishning o'ziga xos xususiyatlarini hisobga olgan holda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash maqsadida haydovchilarga nisbatan yo'l harakati to'g'risidagi qonunchilikka muvofiq qo'shimcha talablar qo'yishi mumkin. Yuridik shaxslar transport vositalarining soniga qarab yo'l harakati xavfsizligi bo'yicha xizmatlarni tashkil etadi yoki lavozimlar joriy etadi. Yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlarining sonini aniqlash normativlari qonunchilikda belgilanadi. Yuridik shaxslar tomonidan o'tkaziladigan yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashga doir tadbirlarni moliyalashtirish ularning o'z mablag'lari va qonunchilikda taqiqlanmagan boshqa manbalar hisobidan amalga oshiriladi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 41-moddasi transport vositalaridan foydalanishga bog'liq faoliyat bilan shug'ullanuvchi yuridik shaxslarning xodimlarini yo'l harakati xavfsizligi masalalari bo'yicha o'qitish, ularning malakasini oshirish, ularga yo'l yo'riq ko'rsatish va ularning bilimlarini tekshirish haqida bo'lib, uning mazmuni quyidagicha: Transport vositalaridan foydalanishga bog'liq faoliyat bilan shug'ullanuvchi yuridik shaxslarning xodimlarini yo'l harakati xavfsizligi masalalari bo'yicha o'qitish, ularning malakasini oshirish, ularga yo'l yo'riq ko'rsatish va ularning bilimlarini tekshirish yuridik shaxs tomonidan o'z mablag'lari hisobidan amalga oshiriladi. Yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida yuridik shaxs yo'l harakati xavfsizligi bo'yicha dastlabki, reysdan oldingi, maxsus, mavsumiy va qo'shimcha navbatdan tashqari yo'l yo'riqlar ko'rsatilishini ta'minlashi shart. Transport vositalaridan foydalanishga bog'liq faoliyat bilan shug'ullanuvchi yuridik shaxslarning yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligi tomonidan tasdiqlangan maxsus dasturlar bo'yicha 3 yilda kamida 1 marta o'z malakasini oshirib, malaka imtihoni topshirishi kerak.